هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Hud tefsiri 28. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktinlağa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygur tercümesi Hud suresi 28. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Nuh aytdi: Ey kavmim, aytinglarçı, agar men Rabbim tarafidan nozil bo'lgan da'vatimning to'g'riliqini isbotlaydigan aniq dalilga asoslansam va uning rahmatiga, ya'ni payg'ambarlikka sazovor bo'lgan bo'lsam, u dalil sizlar uchun maxfiy bo'lsa, sizlar uni yomon ko'rsanglar, uni qabul qilishga sizlarni majburlamdiq. Nuh alayhissalomning javobi. Allah Teala bu ayette Nuh alayhissalomning qavmiga bu haqda bergan javobidan xabar berib mundaq deydi: Aytinglarchi, agar men Rabbim tarafidan nozil bo'lgan da'vatimning to'g'riliqini isbotlaydigan aniq dalilga asoslansam, ya'ni ishonchli pokit ochiq dalil ve Allah tarafidan menga ve sizlarga berilgan katta rahmatdan iborat rost payg'ambarlikka asoslansam, u dalil sizlar uchun maxfiy bo'lsa, ya'ni sizlar uningdan hidoyat topolmasanglar va uning qadrini bilolmasanglar, balki uni yolg'onga chiqarishga va rad qilishga oldirsanglar, sizlar uni yomon ko'rsanglar, uni qabul qilishga sizlarni majburlamdiq. Ey qavmim, sizlarga dinni tabliq qilganligim uchun sizlardan pul mol talab qilmayman. Menga ajr berishni faqat Alloh o'z ustiga olgan. Men iymon etgan kishilarni yenimdan qo'g'lab etmayman. Chunki ular shubhisizki Rabbimga muloqot bo'ladi. Lekin men sizlarni nodon qavm ko'raman. Ey qavmim, agar men ularni qo'g'lab etsam, Allah'ın azabıdan meni kim qutqiza olaydi? O'ylanib boqmamsizlar? Nuh alayhissalom qavmiga mundaq deydi: Sizlarga va'z nasihat qilganligim uchun uning ajriga sizlardan pul mol talab qilmayman. Men ajrini faqat g'olib va buyuk Alloh taoladanla talab qilaman. Men iymon etgan kishilarni yenimdan qo'g'lab etmayman. Bu ayetning ularning mu'minlar bilan billa o'ltirishdan nomus qilib va saskinib Nuh alayhissalomdan mu'minlarni qo'g'lab etishni talab qilganligi chiqib turdi. Ayni vaqtda ularga o'xshash badbaxtlarmu payg'ambarlarning oxir qismi bo'lgan Muhammad alayhissalomdan bir turkum ojiz musulmonlarni yenidan qo'g'lab etishni ve özler bilen xas sorunda o'ltirishni talab qilgan edi. Shuning bilan Alloh Taala tövendeki ayetlerini nazil qildi. Allah'ның roziligini deb aytganda oqshomda Rabbinga ibodat qildiganlarni yeningdan qo'g'lab etmagin. Ularning Allah aramızdan hidayet qilish bilan in'om qilgan kishilar mushularmi deyishlari uchun ularni bir-biri bilan mushundaq sinadik. Ya'ni faqir ojiz kishilarni iymon etqizish bilan boy cho'ng kishilarni sinadik. Allah shukr qilguvchilarni obdan biladi emasmi? Ya'ni shukr qilguvchilarni Allah hidoyat qiladi.
Men sizlarga menda Allohning xazinalari bor demayman. G'aybni bilaman demayman. Men albatta o'zimni farishta debmi aytmayman. Hamda sizlar ko'zga ilmaydigan kishilarni Alloh ularga yaxshilik bermaydi demayman. Alloh ularning dillardagini obdan biladi. Bo'lmasa men cho'qim zolimlardan bo'lib qolaman. Nuh alayhissalom bu oyatda ularga o'zini Alloh tarafidan avatilgan payg'ambar ekanligini, kishilarning hech shirki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga, Alloh taoloning izni bilan da'vat qiladiganligini, qilgan da'vati uchun ulardan haq talab qilmaydiganligini, balki u mayli 100 obro'li kishi bo'lsin yoki to'van tabaqadagi kishi bo'lsin, o'ziga uchraganla kishini da'vat qiladiganligini, kim da'vatini qabul qilsa uning nijotlikka erishadiganligini xabar qiladi. Yana o'zining Alloh taolaning xazinalarini sarf qilishga qodir emasligini, g'aybni bilmaydiganligini, faqat Alloh taolo bildirgan narsani biladiganligini, o'zining farishta emas, balki inson bo'lib mo'jizalar bilan kuchlantirib avatilgan payg'ambar ekanligini xabar qildi. Nuh alayhissalom mundaq deydi: sizlar kamsitayotgan, ko'zga ilmayotgan ana shu kishilarga ularning qilgan amallariga qarata Alloh taolaning dargohida savob berilmaydi demayman. Alloh ularning dillaridagini obdan biladi. Agar ular tashqi ko'rinishida mu'min bo'lgandek, qalbidami mu'min bo'lsa, ular yaxshi savobga erishadi. Ular iymon etgandan keyin agar ularga har qanday bir odam yomonlik bilan keskin hukm chiqarsa, u cho'qim o'zi bilmaydigan narsada hukm chiqargan zolimlardan bo'lgan bo'ladi. Ular, ya'ni Nuhning qavmi: "Ey Nuh, biz bilan munozirlashding. Nihoyat ko'p munozirlashding. Agar rost so'zligichilardan bo'lsang, bizni qo'rqitgan azobni tushirib boqqin" dedi. Nuh aytdi: "Uni, ya'ni azobni agar xolisa faqat Allohla tushira oladi. Sizlar hargiz qichib qutula olmaysizlar. Men sizlarga nasihat qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, u chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Alloh sizlarning Rabbinglardir. Sizlar Allohning dargohiga qaytsizlar." Nuh alayhissalomning qavmining azobni talab qilishi va ularga berilgan javob. Alloh taolo Nuh alayhissalomning qavmining Alloh taoloning g'azabini va azob uqubatini tizlatishini talab qilganligidan xabar berib mundaq deydi: ular, ya'ni Nuhning qavmi: "Ey Nuh, biz bilan munozirlashding, nihoyat ko'p munozirlashding. Biz sana ergashmaymiz. Agar rost so'zligichilardan bo'lsang, bizni qo'rqitgan azobni tushirib boqqin" dedi. Ya'ni bizga xohlagan narsa bilan beddua qilgan, bizga sen duo qilgan azob tushsin dedi. Nuh aytdi: "Uni, ya'ni azobni agar xohlasa faqat Allohla tushira oladi. Sizlar hargiz qichib qutula olmaysizlar. Ya'ni sizlarni jazolaydigan, sizlarga azobni tiziltadigan zot faqat Alloh taolodir. Alloh taolodan hech narsa qichib qutula olmaydi. Men sizlarga nasihat qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, u chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Ya'ni Alloh sizlarni ozdirmoqchi va halok qilmoqchi bo'lsa, mening sizlarga tabliğ qilganligim va sizlarni ogohlantirganligim va sizlarga nasihat qilganligim hech qanday foyda bermaydi. Subhanalloh. Alloh sizlarning Rabbinglardir. Sizlar Allohning dargohiga qaytsizlar. Ya'ni Alloh taolo hamma ishlarni tizginligichidir. Podshohdir.
xohlagancha tasarruf qilg'uchidir. Adillik bilan hukm qilg'uchidir. Allah hech qanday zulm qilmaydi. Hamma narsani Allah Taala yaratdi. Hamma ish Allah Taalaga taalluqdir. U mahluqotlarni dastlabda yo'qlikdan yaratdi va ularni qiyomat kuni qayta tirildirdi. U dunyo va oxiratning egisidir. Yoki ular, ya'ni Qurayshning kofirlari Qur'onni u, ya'ni Muhammad alayhissalom o'zi ijod qildi deyshamdi. Agar uni men ijod qilgan bo'lsam, o'z gunohimga o'zim mas'ul. Men sizlarning gunohinglardan ado judaman degan. Nuh alayhissalomning qissadagi Muhammad alayhissalomning rost payg'ambar ekanligining bayoni. Bu bayan Nuh alayhissalomning qissasining orasiga bu qissani ta'kidlagan va muqarrarlashtirgan asosda qistirib o'tilgandir. Allah Taala Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: Haqni inkor qilguvchi kofirlar bu Qur'onni Muhammad o'zi to'qib chiqqan deyshamdi. Agar uni men ijod qilgan bo'lsam, o'z gunohimga o'zim mas'ul. Men sizlarning gunohlaringlardan ado judaman degin. Ya'ni Qur'on to'qilgan emas. Chunki men Allah Taolaga yolg'on chaplagan kishining Allah Taolaning dargohida qattiq azobga duchor bo'lganligini bilaman. Nuhga mundaq vahiy qilindi: Qavmingdan ilgari sana iymon etganlardan boshqa yeni iymon etquchilar bo'lmaydi. Ularning qilmishlaridan qayg'urmag'in. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kiyimi yasig'in. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kiyimi yasig'in. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida menga so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'fon balasida g'arq qilindi. Nuh kiyimi yasidi. Qavmning cho'nglari uning oldidan o'tganda uni masxir qilishdi. Nuh aytdi: Agar sizlar bugun bizni masxir qilsanglar, kelajakda sizlar g'arq qilinganda, sizlar bizni masxir qilgandek, bizmi sizlarni cho'qim masxir qilamiz. Har qilg'uchi azob, ya'ni to'fon balasi bilan g'arq bo'lishning kimning ustiga keladiganligini, doimiy azob, ya'ni jahannam azobining kimga tushadiganligini kelajakda bilsalar. Nuh alayhissalomga qavmining halok bo'ladiganligi haqida vahiy qilinganligi va uning tayyorlik qilishga buyurilganligi. Allah Taala bu oyatda Nuh alayhissalomga uning qavmi oldirgan azob uqubatning keladiganligini xabar qildi. Nuh alayhissalom ularga beddua qilgan edi. Allah Taala uning beddua qilib mundaq deganligini xabar qildi: Rabbim, yer yuzida kofirlarning birini qo'ymag'in. U Rabbiga: Haqiqatan men bo'zaq qilindim, yordam qilgin deb duo qildi. Shu chaqda Allah Taala Nuh alayhissalomga mundaq vahiy qildi: Qavmingdan ilgari sana iymon etganlardan boshqa yana iymon etquchilar bo'lmaydi. Ya'ni ularga qayg'urmag'in. Ularning ishiga hargiz parvo qilmag'in. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kiyim yasig'in. Ya'ni bizning o'rgatganimiz bo'yicha kiyim yasig'in. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'fon balasiga g'arq qilindi. Muhammad ibn Ishoq Tavratdan naql keltirib mundaq deydi: Allah Taala Nuh alayhissalomni chinar yog'ichidan kiyim yasashga,
kiyimining uzunligini 80 gaz, kengligini 50 gaz qilishga, kiyimining ichi va teshini qaramay bilan maylashga, suvni yerib mengishi uchun kiyimining tumshug'ini 3 qirliq shaklda yasashga buyurdi. Kiyimining egizligi 30 gaz bo'lib, 3 qavat qilib yasalgan edi. Har bir qavatining egizligi 10 gaz keladi. Ostiqi qavati chorva mollar va yovvoyi hayvonlar uchun, o'ttir qavati insonlar uchun, ustungi qavati uchar qushlar uchun yasalgan edi. Uning eshigi yon tarafda bo'lib, eshikning qopqig'i usti tarafdan tushirilib taqalatdi. Nuh kiyimi yasidi. Qavmining cho'nglari uning oldidan o'tganda uni masxara qilishdi. Ya'ni uni masxara qilib, Nuh alayhissalom ularni qo'rqitgan g'arq bo'lishdan iborat azobni inkor qildi. Nuh aytdi: "Agar sizlar bugun bizni masxara qilsanglar, kelajakda sizlar g'arq qilinganda, sizlar bizni masxara qilgandek, bizmi sizlarni cho'qim masxara qilamiz. Xar qilg'uchi azob, ya'ni to'fon balasi bilan g'arq bo'lishning kimning ustiga keladiganligini, doimiy azob, ya'ni jahannam azobining kimga tushadiganligini kelajakda bilsalar." Bu oyat kofirlar qilingan qattiq ogohlantirishdir. To'fon balasi to'g'risidagi buyruqimiz yetib kelgan va yer yuzidan suv etilib chiqqan chaqda kiyimiga hayvonotlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan elib olgan. Oilangdagilar bilan halok bo'lishi hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli va Vaila bilan o'g'li Kanon buning sirtida va iymon etganlar bilan kemiga chiqqan dedik. Uning bilan faqat ozg'ina kishilar iymon etdi. To'fon balasining boshlanishi va Nuh alayhissalomning kiyimiga har xil hayvondan bir juftdan selishi. To'xtamay va uzilmay shiddat bilan quyilib yog'adigan qattiq yomg'irdan iborat Alloh taolaning amri kelgan chog' dal Alloh taolaning Nuh alayhissalomga qilgan va'dasining yetib kelgan paytidir. Yomg'irning qattiq yog'adiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: "U Rabbiga, haqiqatan men bo'zaq qilindim, yordam qilgin" deb duo qildi. Osmonning darvozalarini quyilib yoqquchi yomg'ir bilan ichivetdik. Zamindan buloqlarni etildirib chiqardik. Alloh taqdir qilgan ularni g'arq qilib halok qilish ishiga binoan yomg'ir suvi bilan buloq suvi bir-biriga qo'shildi. Nuhni taxta va mixlar bilan yasalgan kiyimiga soldik. Kiyime bizning himoyamiz ostida mang'atdi. İnkar qilinganni, ya'ni Nuhni mukofotlash uchun Nuhning qavmini g'arq qildik. Ve yer yüzüden su etilib chiqqan chaqda, ya'ni yer yüzü bulduqlab suv chiqadigan buloqlarga aylandi. Hatta o't ko'yadigan to'nirlardanmi suv bulduqlab etilib chiqadi. Bu ko'p sondagi salaf va xalaf olimlarining ko'z qarshidir. Shu chaqda Alloh taolo Nuh alayhissalomni kiyimiga har xil jonliq mahluqotlarning erkak jismidan bir juftdan selishga buyurdi. Ba'zi tafsirshunoslar o'simliklarning mu erkak jismidan bir juftdan ilib buyurgan deydi. Ya'ni ba'zi tafsirshunoslar mundaq deydi: Nuh alayhissalom kiyimiga eng daslivida uchar qushlardan shatutini, eng oxirida hayvonotlardan eshakni chiqardi. Iblis shayton eshakning quyruqiga esilib oldi.
eshak kiyimiga chiqishiga tamshalganda iblis shayton uning quyruqiga esilib olib uni chiqqili qo'ymadi. Nuh alayhissalom eshakka "Sana voy, nim bo'ldi? Kiyimiga chiqqan" dedi. Eshak chiqishga uringan bo'lsa-mu, chiqa olmadi. Nuh alayhissalom "Sen bilan iblis billa bo'lsa-mu chiqqan" dedi. Shuning bilan eshak bilan shayton kiyimiga birlikda chiqdi. Oilanglardagilar bilan halok bo'lishi hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Voila bilan o'g'li Kanan, buning sirtida va iymon etganlar bilan kiyimiga chiqqan dedik. Ya'ni kiyimiga oilangdagilarni, urug' tuqqanlaringni va qavmingdan iymon etganlarni sog'in. Oilangdagilardan Allah Teala'ga iman etmagan, halok bo'lishi hukm qilinib ketgan kishilarni kiyimiga solmagan. Kiyimiga selinmaganlarning ichida Nuh alayhissalomning o'g'li Yam va Nuh alayhissalomning ayoli bor edi. U ayol Allah Teala'ga va Nuh alayhissalomga kafir bo'lgan edi. Uning bilan faqat ozgina kishilar iman etdi. Yani Nuh alayhissalom ularning ichida 50 yil kam 1000 yil, yani 950 yil turib, shuncha uzun da'vat qilgan bo'lsa-mu, ulardan ozgina kishilar uningga iman etdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Iman etganlar ayollar bilan qo'shilib 80 kishi edi." Elhamdülillah, Allah şükürler olsun. Yukarıda Sure Hud tefsirinden 40. ayetkiçe anladınlar. Ahirini keyin qitimliq o'qishimizda davomlashtiramiz inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.